Toshkent issiqlik elektr stansiyasi ayni paytda poytaxtdagi inshootlarning 30%ini issiqlik elektr energiyasi bilan ta'minlash quvvatiga ega. Tabiiyki, bu ko'rsatkich ayozli sovuq kunlardagi talabni qondirish uchun yetarli emas. Mavjud bo'shliqni qoplash maqsadida 32 megavatt quvvatli ikkita gaz turbinasi barpo etilmoqda. Investitsiya loyihasining umumiy qiymati 109 million dollardan oshadi. Xalqaro tender natijalariga ko'ra Turkiyaning Chalq Energy kompaniyasi bosh pudratchi vazifasini bajarib kelmoqda. Toshkent issiqlik elektr markazida quvvati 32 megavatt bo'lgan ikkita gaz turbina qurilmalarini ishga tushirish natijasida yiliga 515 million kilovatt soat elektr energiyasi, 690 ming gigakaloriya issiqlik energiyasi joriy qilinadi va yagona energiya tizimiga uzatiladi. Qolaversa, loyiha ishga topshirilish natijasida har yili 219 ming kubometr tabiiy gaz tejalishga erishiladi. Yangi gaz turbina uskunasi Yaponiyaning Mitsubishi kompaniyasidan yetkazib kelinmoqda. Uning e'tiborli jihati shundaki, u energiya tejamkor, atmosferaga kam chiqindi gaz chiqazadi va kam gaz yoqadi. Qurilish maydonchasida 130 dan ziyod xodim faoliyat yuritmoqda. Ulardan 30 tasi Turkiya fuqarolari, qolgan 100 nafari o'zimizning mahalliy mutaxassislar. Hozirda operatorlik binosining 3-qavatida qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. 2022 yilning yanvar ayida boshladik proje. Ushbu loyihani 2022 yilning yanvar oyida boshlagan edik. Zamonaviy uskunalar Turkiya, Yaponiya, Xitoy hamda Yevropa davlatlaridan keltirilmoqda. Ba'zi xomashyolar O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Dizayn borasida Amerika standartlarini O'zbekiston hududiga moslashtirib joriy qilmoqdamiz. Kompaniyamiz ilgari Navoiy va Namangan viloyatlarida elektr stansiyalarini barpo etgan. Eski energiya qurilmalarimizdan voz kechib, yangi energiya qurilmalarimizga o'tishimiz bizga ham tabiiy gazni, suvni hamda ekologiyaga chiqadigan chiqindi gazlarni pasaytirish, gazni iqtisod qilish hamda aholiga sifatli elektr energiyani yetkazib berish, ya'ni kunning markaziy quyosh qismlarida yoki o'rta qismlarida oladigan bo'lsak, elektr energiyaga talabi pastroq bo'ladi. Yangi qurilayotgan gaz turbina qurilmalarimiz ayni bizga muddao talab darajasida quvvatni osongina olishi, talab kamayganda quvvatni pasaytirishi qulay. Ayni kunlarda markazning o'z ehtiyojlari uchun zarur bo'lgan elektr energiyasini ishlab chiqarish maqsadida umumiy quvvati 505 kilovatt soatlik quyosh fotoelektr stansiyasi qurilyapti. Hozirda quyosh panellarini o'rnatish hamda montaj jarayonlari yakunlanib, sinov jarayonlari o'tkazilyapti. Ahamiyatlisi, ushbu stansiya to'liq ishga tushgandan so'ng yiliga 1 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi. Toshkent issiqlik elektr markazida 738 dona quyosh panellari o'rnatilgan. Bu o'z navbatida quvvati 505 kilovatt soatga ega bo'lgan elektr energiya ishlab chiqaradi hamda yiliga 100 ming kub gaz hajmini hisob qilishga olib keladi. Quyosh elektr panellaridan tashqari 17 dona 200 kub hajmli suv isitgichlari ham o'rnatilgan. 2022 yilda korxonaning bino va inshootlarni issiqlik energiyalari bilan ta'minlash maqsadida umumiy sig'imi 3400 litr bo'lgan jami 17 dona quyosh suv isitish qurilmalari o'rnatilgan bo'lib, yiliga 78 gigakaloriya issiqlik energiyasi iqtisod qilinmoqda. Bu esa Toshkent issiqlik elektr markazining boshqaruv binosi. Shu yerdan turib poytaxtdagi barcha issiqlik yetkazib beruvchi qurilmalar boshqariladi. Qolaversa, o'rnatilgan maxsus monitorlar orqali Toshkent issiqlik elektr stansiyasiga bo'ysunuvchi respublika markazlaridagi vaziyatni kuzatish, uzatilayotgan energiya qiymatlarini tahlil qilish mumkin. Ketayotgan, qabul qilinayotgan elektr energiyaning yo'nalishlarini boshqaruvi hamda asosiy bug' qozonlari, gaz turbina uskunalarini boshqaruvi, gaz sarfi, suv sarfi, barcha yo'nalishdagi issiqlik ta'minotini boshqaruv maydonida turibmiz. Ayni pult upravleniyada o'tirgan mutaxassislar stansiyaning eng malakali, eng yetuk hamda tezkor operativ xususiyatga ega mutaxassislar boshqarib boradi. Investitsiya loyihasi to'liq ishga tushirilishi natijasida 40 bitta yangi ish o'rni yaratiladi. Xodimlar o'z vazifasiga kirishishidan avval Yaponiya davlatida stajirovkadan o'tishi ko'zda tutilgan. Ikkita gaz turbinasi esa 2024 yilning birinchi choragiga qadar ishga tushirilishi rejalashtirilgan.